Opa, aytgan hamma tubdagi olmalaringizni terib, chiroyli qilib joylashtirib qo'ydik. Yaxshi, tugadimi? Tugadi, tugadi. Yaxshi. Nechi kishi edingiz? 10 ta. Mayli, qolgan. Mana 6. Opa, bu juda ham kam-ku. Kelishilganimizning yarmi hammas. Menga qarang, opoq qiz. Men shu pulni bermaganimda, hozir pulsiz yurardingiz. Opa, agar biz olmalaringizni termaganimizda, ular ham shohida turgan bo'lardi. Men sheriklarimga bu pulni berishga uyalaman. Uyalsangiz, o'zingizni haqqingizni qo'shib bering, xo'pmi? Boriga shukr qiling. Ertalabdan kechgacha bog'ingizda itda ishlab, yana yonimdan to'laymanmi? Namuncha noshukursiz. Boriga shukr qiling, bir kunda shuncha pul topyapsizlar. Opa, bizni norozi qilib yaxshi ish qilmadingiz. Toba, odamlar ham noshukr bo'lib ketganda. Shukr qil. Qizim. Ay qizim. Ro'molimni yaxshilab yuvib qo'y. Yaxshilab chayqa, kechagidek oqartirib qo'yma. Nimaga bonasi? Voy, voy, gulini guliga qo'yib taxlaysiz-da. Barakala bo'ladi shunda. Qalay, ketishdimi? Ha, ishchilaringiz ketdi. Xo'sh, bergan pul yetdimi? Voy, yetib, ortib ham ketdi. Rahmat deb ketdi. Yetgan bo'lsa yaxshi. Dada jonisi. Bundan keyin ishchi gaplashadigan bo'lsangiz, arzonroq qilib gaplashing, xo'pmi? Ularga qancha bersangiz, kam. Ey, yana so'rayveradi keyin. Ko'proqni xohlab qoladi. O'zing bog'ni ishiga qarashmaysan. Lekin birovni mehnatdan bir tinga olmaysan. Dadasi, bu ahvolda qanday qarashaman sizga? Har doim senga bahona bor. O'zing qarashmaganingga yarasha qizingni ham salqinda olib o'tirasan, ha? O'zingga o'xshab dangasa qilasan. Dada jonisi, arazlamang. Yaqinda o'g'illik bo'lamiz, ana undan keyin o'g'limiz sizga qarasha. O'tgan safar ham shunaqa dedingiz. Ha, bu safar aniq o'g'il. Nechta joyga tekshirtirgan bo'lsam, hammasi o'g'il dedi. Xo'p, o'g'ilmi, qizmi, xudoni bergan emas. Sog' salomat tug'ilsa bo'ldi. Bo'ldimi? Yo'q, bu aniq o'g'il. Men bilaman, aniq o'g'il. Xo'p, o'g'il. Bo'ldi, chakagingni o'chirganda kir. Ichkariga kir, o'tir. Adashtiryapsan. Bering o'zim sana beraman. Qo'yni bo'riga topshirar ekanmiz-da. Qo'y tegin masin. Sabina. Voy. Voy. Assalomu alaykum. O'zim. Yo'q, aylanib ketdi. Yaxshimisiz, opa? Yaxshi, rahmat. O'zingizchi? O'zingiz yaxshimisiz? Voy, bir nav. Og'irlashmay o'tiribsizmi? Xudoga shukr, yaxshi. Voy, men hozir o'zim yordam beraman. Hozir. Voy. Yaxshi paytda kelib qolasiz-da. Shunaqa paytda xabar olmasam, qachon xabar olaman? Baraka toping, baraka toping. Ha, iltimos, bir tekis qilib soling. Xo'p, xo'p, mana hozir. An aytdim-ku, ana qishayib qoldi ana uchi. Opa, to'g'rilab soling. Xo'p, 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 mana. Voy. Kechalar uyqu yaxshi bo'lmayapti. O'shanga sal kayfiyatim yo'q. Bu yoqqa solmang. Men bu tomonga soling. Uy. Ey, kechirasiz. Uyingizda ari bor ekan, qarang. Hamma yoqda ari bosib ketibdi. Ari ham asalga keladi-da.
Mana yana qishaytirdingiz, opa, to'g'rilab soling. Xo'p, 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 xo'p. Xo'p. Mana singlim. Mana men uchun to'g'rilab oling. Haligi. Yaxshi bo'ldi mana. Sabinaxon. Mana xontaxtani ham sal oldiroqqa suring. Mana men tomonga suring. Xo'p, bo'ladi. Mana jonim. Bo'ldi, bo'ldi. Mana endi bo'ldi. Haligi. Sabinaxon. Non yopmoqchi bo'lib xamir qilayotgan edik. Ozgina un yetishmay qoldi. Bir kosagina berib turing. Opa jonim, unakanu, jonimni so'rang. Lekin unimiz yo'q emas, bor. Eskirgan. Endi bu ahvolda anchadan beri xamir ovqat qilganim yo'q, turib qolib xidlangan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yo, olib chiqib ber desangiz, olib chiqib beraveraman. Yo, yo, yo'q, qo'ying. Mayli. Agar erinmasangiz, ana ko'chaning boshida do'kon bor, do'konga chiqib keling. Ha, ha, aytdi. To'g'ri aytasiz. Do'konga tushganim ma'qul. Bo'pti, rahmat. Xo'p, mayli, xo'p. Xo'p, rahmat, rahmat. Uy. O'zingizni hadib urintirmang. Mabodo yordam kerak bo'lsa, albatta chaqiring. Qizlar hali yosh bo'lsa, qullardan u keladi, bu kelmaydi. Shuning uchun bemalol. Rahmat, opajon, rahmat. Xo'p. Mana bir devormiz. Chaqiraveraman. Xo'p, xo'p, mayli, mayli. Xo'p, kelib turing, xafa bo'lmay keting, ha, opa. Yo'q, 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 xafa emasman, xafa emasman. O'zingiz ehtiyot qiling. Mayli, mayli. Xo'p, mayli. Tovba qildim. Doim bir narsa so'rab chiqadi. Oshib-toshib yotdim-a menda. Kelib qolinglar, kelib qolinglar. Olmalar bor. Dada? Ha qizim. Bugun opam bilan chiqsangiz ham bo'lardi-ku. Boshim shunaqa og'riyapti. Doim ish bo'lib qolsa seni boshing og'riydi-da qizim. A rostida? Ertalabdan chiqish shartmidi? Shart, shart qizim. Olmalarda xaridori ham senga o'xshagan uyquchi bo'lsa kerak. Hozir turib keladi. Kelinglar aka. Nima deysan qizim? Juda kulguli deyman. Qara, hamma molni maqtab sotyapti. Sen ham sotsang harakat qil. A nimasini maqtaybimi? Hammasi so'lib yotibdi-ku. Nimasi chirik, qara. Bir chiroyli olmalar. Kelinglar, olmalar bor, olmalar. Birorta ham qurti yo'q. Doda, assalomu alaykum. Keling olmalarga. Mana hechim kelmayapti-ku. Aytdim-ku sizga. Keladi qizim, keladi. Sabr qiling, keladi. Xudo xolasa sotamiz hammasini. Voh. Bizni qara. Assalomu alaykum, ayjon. Mana qattiq. Va alaykum assalom. Dadang bozorda qoldimi? Ha. Sen uyga boraverma, o'zim qolganini sotaman dedim. Qalay, yaxshi savdo bo'layaptimi? Qancha pul ishladinglar? Ay, so'ramang. Joylaganimizga bir soat bo'lsa ham, hech kim buni so'ragani kelmadi. Hech kim olmalarimiz olmadi. Mana shu lalayi yurgandagi olmaydi-da. Odam degan reklama qilib sotish kerak. Kelib qolinglar, olib qolinglar, svejo olmalar keldi. O'zimizni bog'dan, o'zimiz dehqonmiz. Qanday yaxshi suvlikkina olma deb bir maqtab-maqtab sotishni bilmaysizlar-da. Men o'zim borib sotardim, mana bu ahvolda qiynalaman, bolam. Sanam otangga o'xshagan bir lallaygan bo'lding-da. Ha, aytgancha, tayinlaganingizdek qaytayotganimda Dilnozamam kekirdim qattiq olgani. Kayfiyatlari yo'qroq ko'rindi. Ha, senga jahl qildimmi? O'ylama o'shaladi. Va arichaqsa ham bizdan ko'ra. Kecha bir kosa un so'rab chiqdi, bergan yo'q. Nima beraman? Har kun nimadir so'rab chiqadi. Sotib olsin. Yana dadangga aytib o'tirma. Nega opamga un bermading deb boshimda yong'oq chaqmasin? O'libman aytib. Onasi, tezroq choyingni ichkinda. O'tgan kuni senga bergan pullarimni olib chiqdim. Nega? Nega deganing emasmi? Olib chiq, tamom.
Xo'p, nega kerak? Senga hisobot berishim shart emas. Tushundingmi? Mashinamga qishki balon olmoqchiman. Bo'ldimi? Hop chiq. Men u pullar ishlatib qo'ydim. Hammasini? Ha, hammasini. O'zingiz aytdingiz-ku, ro'zg'orga keragini ishlatib yurdingiz-ku. Men senga hammasini ishlat demagan durman. Voy, shunda shunchami? Vahima qilmang, hali qishgacha ancha vaqt bor-ku. Bo'lar ish bo'pti. Senga aytilmas. Bundan keyin sal tejab ishlatgan onasi. Xo'pmi? Mayli. Ishtahani ham bo'lding. O'tir. Qolgan yo'l deyman. Yeb ketding somsa mana. Yemayman bo'ldi, sen bilan o'tirib ber. Mashinam katxona. Topgan kerak bo'lsa. Assalom opajon. Keling. Sabinaxon, hamma yoqda borsiz-a? Qo'rqitdingiz-ku? Qo'rqdingizmi? Ha? Pildirab qayga shoshilib ketyotdingiz? Haliga Murodjonni oldiga keluvdim. Tinchlikmi? Ozgina o'zim ishlarim bor edi. Shunga keluvdim. Nima ish ekan u ozgina? Ha, o'zimni shaxsiy ishlarim bor edi-da. Namuncha qiziqtirdingiz, opa ayting, qanaqa ish? Oy, kelin-ey. Anima ish bo'lardi. Bozorga bormoqchi edim. Mashina kerak bo'lib qoluvdi. Shunga ukam borsa deb, chunki og'ir narsalar bor edi. Murod akam uxlayotibdilar. Juda qattiq charchaganman, uyg'otma meni degandilar. Agar xohlasangiz, uyg'otay. Ayo, yo, yo. Shart emas. Dam olursin. Mayli. O'zim bir amallarman. Amallang, ko'cha to'la taksi. Pulingiz bo'lsa, nima ishingiz bo'lsa qilib ketar. To'g'ri, to'g'ri. Mayli, rahmat. Yaxshi o'tiringlar. Choy qilib beray. Rahmat, kelin. Boshqa safar. Yaxshi o'tiringlar. Tushunmadim. Opam ovoz eshitilgandek bo'ldimi? Shamol ish taqillatsa ham opangiz bo'laverar ekanda. Opam yon qo'shnim bo'lgandan keyin shunaqa deyman. Bilasan, qolgan 4 ta opam boshqa viloyatda turmush yashab ketgan. Bunisi ham shu boshqa viloyatlarga tiyib ketish kerak edi. Bu nima deganing? Ha? Yo'q, hech narsa deganim yo'q. Hech narsa. Senga tushunmayman. Nega shu opamlarni yoqtirmaysan-a? Sen homilador bo'lding deguningcha atrofingda parvona bo'lsa. Nima xohlasang, shuni pishirib bersin. Nega yomon ko'rasan? Siz bilmaysiz, dadajonisi, ular meni ichidan yomon ko'radi. Seni miyangda shunaqa. Shunaqa singdirib olgansan sen. Ha, siz bilasiz, mening miyamni. Bilaman. Bo'ldi, o'chir ovozingni. O'tiraman, eshitgan yaxshi. Sen ovozingni eshitgandan ko'ra. Murodjon? Yo. Opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Sog'ligingiz yaxshimi? Tuzumsiz. Charchamayapsizmi? Rahmat. O'zingiz qaraysiz, uydagilar, pochcha, bolalar, jiyanlar yaxshimi? O'zing yaxshimisan, tuzumsan? Nima gapingizda? Ukajon. Aha. Kecha uyingga keluvdim. Uxlayotgan ekansan. Uxlayotgan ekanman? Ha, yo'q. Televizor ko'rayotgan bo'lsam, eshitmagandirman, opa. Balki. Lekin xotining
seni uxlayotganingni aytdi. Har qalay. Endi ayb qo'ymaysiz opa. Hozir shunaqa payt. Ha, o'zingizda qalay ishlaringiz. Zuhra o'qishga kirdimi? Zuhra o'qishga topshirdi. Ish qilib kontrakt bo'lmasin deb qo'rqib turibmiz. Opa, nega qo'rqasiz? Mana men turibman-ku. Bitta ukez bo'lib turib, shunaqa payt sizni qo'llab-quvvatlamasak nima qilyapsiz? Ukajon. Men bormayman, opa. Xavotirman. Shu gaplaring uchun ham rahmat. Sog' bo'lsangiz bo'ldi. Ha, o'z issiqdagiga ketyapsiz. Ha. Do'konga ketyapman, ukam. Oladigan narsalarim bor. Siz uyga kirib bir pera choy ichib turing. Men o'zim mashinada nima kerak bo'lsa olib kelib beraman. Yo'q. Ovora bo'lma, ukam. Ovoras bor ekan, opa. Bo'ying o'zim borib kelaman, nima kerak olib kelib beraman. Murodjon. Ha, opa. O'zim amalayman. Mayli. Unda qaytishga kiring. Bir pera choy qilib mazza qilib gaplashib o'tiramiz. Ha. Xo'pmi? Ha. Bo'pti, opa. Salomning. Qaytishga kiring, kutaman. Ha. Ovqatdan ol, choyingni ich. Yana mastava qildingizmi? Ha, endi. Achiqqina qilib, rayhonlab ichib olgin dedim-da. Kelishimi bilardingiz, bir quyuqroq ovqat qilmaysizmi, oyi? Ha, xo'p, kelasi safar kelsang kartoshka bilan go'sht qovurib beraman, bo'ladimi? Endi kelamanmi, yo'qmi? Endi pasingni siqil. Mana qara, bugun qolasam yoki ketasam? Ketaman, oyi. Kuyovingizga birrovga shunday do'konga chiqib kelay deb ruxsat so'radim. Nima? To'g'risini aytib kelavermaysanmi? San ham qiziqsan-ey. Oyi, qiziqsiz ha. O'zi 3-4 kun avval kelgandim. Hozir yana oyimga boraman desam shubhalanib qoladi. Ha. Ish qilib ikki o'ylab urushib qolmasalaring bo'ldi-da. Nafasingiz yel uchursin, oyi. Ha. Men pul olib kelgandim sizga. Yo'g'i? Yaxshilab bekitib qo'ying, xo'pmi? Voy voy. Aya qara. Bu safar sal chuq kamroqmi buning? Ha? O'zi 3.5 million bekitib qo'yuvdim. Ha. Yo o'zim ishlatdimmi, yo kimdir olyaptimi? Ay, endi birorta bir tuzuroq joyga yaxshilab yashirib qo'yinda. Nima tuzuroq joyga yashirganman? To'g'ri. Ha, so'ramadingmi birontasidan? Kimdan so'rayman, qo'y? Bekitib yurgan pullarimni kim oldi deb qanday so'rayman? Kuyovingizdan qaltirib-qaltirib qo'rqib yashayapti. Ha, mayli. Ehtiyotingni qilib yur. Oyi. Endi tuqqunimcha kela olmayman. Qaynopam biznikiga serqatnov bo'lib qolgan. Sezib qolsa, sochimni bittalab yuladi. Ha, shunaqa degan. Ha, shuning uchun pullaringiz chuqi kamayib qolyapti ekanda, o'z-o'zidan emas. Yo, endi bilib bo'lmaydi. Qaynopa meni qizlar kirmaydi xonaga. Qaynopam yig'ishtirgani kelib turadi. Qaynopam olmagandir u. Ha, qo'y. Ja farishta qilib ko'rsatavermi o'sha qaynopangni? Ja yaxshi bilaman qanaqaligini. Suv ilon uning. Suv ilon. Ha, bo'pti. Mayli, bo'lmasa ovqating tezroq yegin. Yo'q, men yemayman, bo'ldi. Mastava tuzi ham kam ekan. Ha, bo'pti. Kech tushmasdan tezroq boraqa bo'lmasa uyinga. Ha, ketaman, kuyoviz xavotir olmasin. Ha, bo'pti. Mayli. Qani iloha omin, sog'-salomat bo'laylik. Esalaman qutulib olgin. Qolganlarga esalaman bersin. Omin. Voy. Yo'q, turmang. O'zim ketaman. Siz turishingizni kutsam, yarim soat qolib ketaman. Bo'pti. Mayli. Esalaman yetib olgin. Mana qara. Yetib olgandan keyin menga qo'ng'iroq qilib yuborgina, yetib keldim deb. Mayli. Mana bu yerda senga o'xshagan o'ntasini tug'ib o'tirmay yana. Yaxshi bor, salom deb qo'y uydagilarga. Bo'pti. Bo'pti, xo'p. Aytganimdek cho'x ekan. Sodda dumbul qizim. Ha, o'sha olgan. Undan boshqasi kim olardi? Oyi.
Keldingmi mi kızım? Ha. Ter bo'ldinglar olmani? Ha, azgincha qoldi. 5-6 ta daraxt. Ha, teri bo'lsanglar menga kelib ayt, pulini berib yuboraman, xo'pmi? Xo'p. Pulga qo'sha 5-6 ta olma berib yuborsak ham bo'ladimi? Nima? Jinnimisan? Ye? Olma bor ekanda berib yuborasanmi? Bitta shuni o'g'li olma olib keling deb aytibdi. Shunga Ey, ana bozor to'la olma. Chiqib sotib olsin puliga. Hammaga beraversam, beraversam o'zimga nima qoladi? Tavba. 5-6 bersak nima qipti oyi? 5-6 tasi ham pul, qizim. Ja bergin kelsa, ana yerga tushgan qurtlagandan beraver. 5-6 ta bermayli. Biram siqni siz ey oyi. Shunaqa paytlar yomon ko'rib ketaman sizni. Nima deding? Ha, borib qolgan olmalarni teray, yana qurt bosib ketmasin deyman. Ey qiz, agar boyagi xotinga olma bergin kelsa, chirgan pirgandan ber, lekin kilosiga 2000 dan ot, tushundingmi? Ay, xo'p. Ey xudoim, biram bir og'zi ochiqda bu turishda biz kambag'al bo'lib ketamiz, kambag'al. Onasi, bo'pti men. Ha? Nima ahvol bu? Ertalabdan beri boshim og'riyapti, tobim yo'q. Yil 12 oy tobing yo'q seni. Ha? Nima kesatyapsizmi? Homilador bo'lish osonmi? Boshim og'riydi, oyog'im og'riydi, oshqozonim og'riydi. Xudo, bitta sen homilador bo'lgansan. Undan ko'ra opangiz chaqiring. Nima qiladi kelib? Somsegim kelyapti. Malika turondot. Yana nimalarni xohlaysiz? Bu ahvolda xamir yoyib, somsa bukolmayman-ku. Kattalarning bir gapi bor-da. Yomon xotin to tuqqunicha bosh qorong'i bo'ladi degan gap rost ekan. Choy damlolmasang opam chaqirasan-a? Somsangni o'zing pishir. Men bog'da bo'laman. Bir gap bo'lsa, qizlardan aytib yuborasan. Kimdir issiq sovuq qilyaptimi deyman-da. Shu 4 kundan beri yomon gapiradi menga. Tavba, nimadir bo'ldi, shu o'qitib yuborishim kerak. Ey, katta rahmat, opajon. Ey, birpas o'tirmadingiz-da, hozir ukangiz bog'dan keladigan vaqt bo'lib qolgandi. Birga o'tirib somsa yerdik. Rahmat, Sabina. Yanagi safar o'tiramiz, xudo xolasa. Uyga bormasam bo'lmaydi. Qizlar oshga urinayotgan edi. O'shaning uchun ozgina borib qarashganim yaxshi. Oshmi bugun? Oy, opajon, ishonasizmi, 2 kundan beri shunday oshigim kelgandi. Bo'ldi, bo'ldi. Yes qilamiz. Uyga boring. Agar osh tayyor bo'lgan bo'lsa, qizlarimni jo'natib yuboraman. Voy, rahmat opajon, katta rahmat. Baraka toping. Siz ham baraka toping. Menga qarang, Sabina. Bunaqa ha deb o'zingizni qiynavermang. Tik oyoqda ko'p turib yuribsiz. Shuning uchun ozgina dam oling kunduzlari. Xo'pmi jonim? Xo'p, mayli opajon, xo'p. Keling yana. Albatta, albatta. Xo'p, xo'p. Ay. Alo? Alo. Oyi? Alo, Sabina? Antenasi bor joyga chiqing, ovozingiz yaxshi eshitilmayapti. Ha. Ukang kompyuter olmoqchi ekan. Shunga pulingdan ishlatib turmoqchi edik, nima deysan? Oyi, o'zi yaqinda ham olmaganmidingiz? Ha, endi unga tilla zirak bilan usig oldim u bola. Ha, o'zing aytding-ku, kerak bo'lganda ishlatering deb. Bunaqa jahl qilishingni bilganimda ishlatmasdim. Darrov xafa bo'lasan, oyi. Xo'p, ishlating. Keyin o'rnini yana to'ldirib qo'yinglar-da. Ha, imkon topganda qo'yarmiz. Qop ketmas. Bo'ldi, darrov arazlamang, oyi. Qancha kerak bo'lsa beraman sizga. O'zingni aytayotgan gapingni qara. Kim bilan gaplashyapsan? Oyim bilan gaplashayotdim. Mayli, oyi. Bo'pti, xo'p, sog' bo'ling.
Xo'p, qancha kerak ekan? Yo'q, bo'ldim, hal qildim, dadasi. Men qaronas. Uydagilaringa yordam berishingga qarshiligim yo'q. Meni ham jigarlarim qiynalsa, ichim achiydi. Sen ayol kishisan lekin. Nima kerak bo'lsa aytgin, men o'zim olib beraman. Tushundingmi? Xo'p, xo'p. Keyin opamni qizi ham kontraktga ilinadi. O'shanga yordam qilish uchun ana ikkita qo'yni sotib pul tayyorlab qo'yishim kerak. Nima? Ikkita qo'yni sotib? Endi opangiz qizlarini o'qishi ham bizning boshimizdami? Ha, nima qilaylik? Pochchamni topgani qaysi biriga yetsin? Ha? Qurbi yetmasa, qizini o'qitmasin. Qo'y sotilmaydi, bildingizmi? Xuddi o'zing topgandek gapirasan-a? Sotilmaydimish. O'zi ayol kishi bilan gaplashib, odam baraka topmaydi. Menga qarang, Murod aka, yana va'da berib o'tirman, kontraktni to'layman dedim. O'zim bilaman. Yo'q, qo'y sotilmaydi. O'zi bir yashay olamizmi, a? Qarindoshdan qo'shni bo'lmaslik kerak ekan. Har kuni g'avg'o. Uni qolmasa ham keladi meni boshimga, nomi qolmasa ham keladi meni boshimga. Endi qizini o'qishi qoluvdi. Boshqa joyga ko'chamiz. Kep qo'ylar olmalar bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling aka. Bormang aka. Ko'ring olmalarni. Bismillah. Qaysi birdan bering? Xo'p aka. Xo'p, olmalar necha puldan bo'ldi? Bular, mana bular. Bunisi 10 mingdan. Aha. Mana bu 8 mingdan. Aha. Mana bunisi 7 ming. Qani, ko'ring, qaysi birdan? Mana buni qarang, olmani qarang aka, olmani. Turishini qarang. Ushlab ko'ring, tekin. Xo'p, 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 xo'p. Aka, bo'lmasa necha puldan berasiz buni? Aka, 10 mingdan. Aka, bozorda bunaqa narx emas, 5 mingdan bering, olaman ko'proq. Aka, olma bilan olmani farqiga bormas ekansiz. Men dehqonman, olib sotar emasman. Xo'p, akajon, bozorni ko'rib kelyapmiz-ku, bering. Siz ko'rgan olma men bundan ko'rgansiz. Necha puldan ko'rdingiz? Shu 5 mingdan, 7 mingdan. Mana, mana shu olmalardan ko'rgansiz. Bu olmani qarang, farqini qarang, aka. Bo'pti, aka. Sizniki ham emas, meniki ham emas. Bor, 7 mingdan mana shuni berib yuboraman. Qancha tortding? 10 kilo bering. Voh. Bo'ldi. Torting 10 kilo. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Olmani qarang, aka. Voy o'lmasam. Bu uyga nima bo'lgan o'zi? Hamma narsa yoyilib yotibdi. Voy toba. Onam bor payti hamma yo'q ozoda turardi. Eh, siz onaginam. Qanday kunlarga tashab ketdingiz biz? Ay, Xudoyim. Dilnoza? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Tinchlikmi? Sizdan boshqa odam yo'qmi bu yerda? Uyga kelsam, hamma narsa yoyilib yotgan ekan. Shunga yig'ishtirayotdim, opa. Ana endi bildim. Qizimning pullarini siz o'g'irlayotgan ekansiz-da? A shunchalik pulga zor ekansiz, menga aytsangiz bo'lmaydimi? Sadaqa berib yuborardim. Nimalar deyapsiz, opa? A? Sal o'ylab gapiring. Men o'g'irlik qilmaganmi? Mena? Menga qarang. Siz ko'pam meni qizimning oilasiga tumshig'ingizni tiqib bulg'alamang. Qizimning oilasini tinch qo'ying. Siz eshiting. Endi kelinimda opa singlisi yo'q deb ozgina qarashganimga andishani otini qo'rqoq qo'yapsizlarmi? A? Sal o'zingizni bosib oling. Menga boshqa bunaqa shallaqlik qilmang. Nima? Kim shallaqi? Yaramas! Oyi, nima qilyapsiz? Nima bo'lyapti bu yerda? Ko'rmaysanmi? Nima bo'ldi, opa?
Oyisidan so'rang. Oyi, nima qilib qo'ydingiz? Ajab bo'ldi. Kesam hamma joyingni kovlashtirib, pul o'g'irlayotgan ekan. Bildingmi? Ikkinchi oilangga tumshug'ini tiqmaydigan bo'ldi. Oyi, qanaqa pul? Uyda pul yo'q-ku. Hammasini sizga olib borib berganman-ku. Nega urasiz? Endi erimga nima deyman? Bir qayta bilay. Opa, nima bo'ldi sizga? Opa, nima qildi? Gapirsangchi. Hammasi yaxshi qo'y. Yo, nima qildi? Yuzingizga nima qildi? Hech narsa qilmadi, hech narsa emas. Opa, kim? Yo'q. Kecha hammasi yaxshi. Gapirsangchi, nima bo'ldi, jon opa? Gapiring. Hech kim hech narsa qilgani yo'q, hammasi yaxshi. Nimani yashiryapsiz mendan? Ularga ham xudo bor, uka. Nimaga urasiz, oya, nimaga urasiz? Ey, sen ham ezvording, va qayerdan bilay? Uying shunda yoyilib yotganiga biror narsangni izlayapti deb o'yladimda. Oya, har kuni kelib uylarimni yig'ishtirib berib ketardilar. Indamay qo'yversangiz bo'lmasmidi? Ey, pulingni o'g'irlayapti deb o'yladim. Ne tushunmaysan? Pulam o'lsin, oya, o'lib ketsin. Endi Murod akamga chaqib bersa nima qilaman, oya? Nimani chaqish kerak menga? Murod aka, oyim bilan shunchaki gaplashib turuvdik. Gaplashib turuvdik degin? Keling o'g'lim, keling. Hali opam shu yerdan yig'lab chiqib ketganmi-da? Oyi, gapir. Sen hali opamga qo'l ko'taradigan bo'lyapsan. Ha? Yo, men urmadim. U haliga menga qarang, o'g'lim. Shunday chiqib ketayotganda birdaniga daptursdan qoqinib ketdi-da. Qoqinib ketdi? Yana chap yuzi bilan qoqildi, deng. Ha? Shunaqami? Boshqa bahona yo'qmi sizlarga? Opamni qilgan yaxshiligini bilmasang, seni ko'zing ko'r bo'ladi, bildingmi? Murod aka, ja opangiz chaqib berganchalik bu narsa bo'lmadi. Uyga kiring, o'zim sizga tushuntirib. Jinni ham biladi-ku. Ko'zing ko'r bo'lsa, sen ko'rinmaydi. Yo'qol ko'zimdan. Urgani yo'q hech kim. Endi shu opangizni deb endi homilador holimda baqiravermang. Menga qara. Asabimni buzma. Opangiz deganing asabimga tegyapti. Yo'qol ko'zimdan. Hay hay, yo'q. Hey, menga qarang, qizishmang, baraka topkur. Sal o'zingizni bosib oling. O'chiring ovozingiz. Voy, tavba qildim. Dadasi. Bir narsa qilib qo'ymasdan yo'qol deyapman. Menga qara. Yur. Uyini yelkangga chuqur ko'rsin. Yur. Hali qo'chqordek o'g'il tug'ib bersang, o'zi yalinib boradi. Yur, oldimga tush. Indamagansan-a? Alo. Nima deysan? Alo, Murod aka, qayerdasiz? Ko'chada ish bilan yuribman. Meni kelib olib ketmasangiz bo'lmaydi. Dardim boshlandimi deyman. Hali bir oy bor-u. Namuncha vahima qilasan? Yo'q. Vahima qilmadim. Dardim boshlandi. Tinchlan. Hammasi joyida bo'ladi. Men shahar tashqarisidaman. Bo'lmasa, sen uchun bo'lmasa ham, farzandim uchun borardim. Oying qayerda? Ular kelisha olmaydi. Uzoqroqqa ketishgandi dam olishga. Yo'q-e? Qaysi pullarga? Bo'pti, men bora olmayman. Opamga qo'ng'iroq qil. Opangizga. Ular kelmaydilar. Men aytaman, boradi. Xavotirlanma. Bo'pti, men roldaman. Ay. Ah. Wo. Ah. Kim
Yaxshimiz Sabina. Bunda yomoni bo'lmaydi. Kecha borganimda hushsiz yotgan ekansiz. Bu yerga zo'r qolib keldik. Olib kelmaganingizda yaxshi bo'lardi. O'g'lim bilan birga o'lsam bo'lmasmidi? Nega unaqa deysiz? Unaqa demang. Hali juda ko'p o'g'il farzandlar ko'rasiz. Bunisi o'g'il bo'lmasa-chi? Endi xudo o'g'il bermasa-chi? Nega? Nega unaqa deyapsiz? Nomid shayton deyishadi. Siz yaxshi niyat qiling. Xudo xolasa, hali o'g'illarni ko'pini ko'rasiz. Ularni to'yda o'zim bosh bo'lib xizmatlarni qilib. Sizni ham ko'p xafa qildim, opa. Bular ish bo'ldi. Siz siqilmang. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Opajon, meni kechiring. Iltimos, meni kechiring. Sabina, siz siqilmang. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi ortda qoladi. Men hozir uyga borib, ko'nglingiz tusagan shirin ovqat pishirib kelaman. Opajon, meni kechiring. Sizni ko'p dilingiz og'ritdi, meni kechiring. Iltimos. Kechiraman. Kechiraman. Yaxshi qoling. Men tez qaytaman. Bechora o'g'lim. Tug'ilish nasib etmagan o'g'lim. Shuncha yig'ib, yashirib nimaga erishdim? Boshqalarning ko'nglini og'ritdim xolos. Mana endi qilgan xatolarimni badalini to'lab o'tiribman. Xasisligim boshimga yetdi. Ey Xudo, meni kechir.